Qoyil lekin, qoyil. Og'a siz zo'risiz. Sizdan zo'ri yo'q, og'a. Turish qara, bu turish qara. Qomat bu qara qoshlarni qara, o. Qomat qara, bu mushaylarni qara. Mana shu og'am eng zo'ri o'g'li. Mana shu og'amga patpiska bo'ylar. Astagfirullah, yoshlar chirib bo'lgan. Bizlar nima deyapmiz? Kelajagimiz shu yoshlar qo'lida. Ertak bu vatanni kelajagini shu yoshlar qo'li bilan quramiz deyapmiz. Yoshlar chirib bo'lgan. Na din to'g'risida tushuncha bor. Ilm bor. Na bir dunyoviy bir kasbni egallagan, na bir dunyoviy ilmni egallagan. Vohada ketyapmiz yo'lda. Ko'l joy. Bir joyda tumonat odamlar yo'lda qovun, tarvuz sotyapti. To'xtadik. Yoshlari vallohu a'lam 70 yoshdan oshgan inson bo'lsa kerak shu odam. Soqolini qo'yib olgan, og'zida nosvoy. Borib nosvoylarni oldim, bering menga. Nima qildingiz? Nima topdingiz shuni? Shuncha chekkan dursiz. Qachon tashlamoqchisiz? Oxir bormi yo qabrga olib ketmoqchimiz shuni ham? Ertaga qabrga shu nosvoy chekkan sassiq og'iz bilan kirmoqchimisiz? Oldim. 12 yashar bola bir mahal yangi pachkada karta olib kelib qoldi. Men aytdim, ey bola, bu yoqqa kelgin dedim. Bu nima so'm karta dedi. Nima qilasan? O'yingiz yo'q. Menga bular aytdi, mana ular olib kelgin deb aytdi, deyapti. Ko'ryapsizmi? Yoshi katta insonlar kelajak ishongan avlodni buzayapti, gunohga buyuryapti, haromga buyuryapti. Kartani olib keltirgan o'sha odamlar unga aroq olib keltirmaydimi? Unga sigaret olib keltirmaydimi, nosvoy olib keltirmaydimi? U bolani kelajagi nima bo'ladi? Xo'p, o'sha inson 70 ga namoz o'qiysizmi desam, "Ya Xudo xohlasa o'qirman" deyapti. Qachon o'qiydi? 70 ga borgan inson Xudo xohlasa namoz o'qiyman deb yuribdi. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Bir yildan beri davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'li oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolam tuzatib, oyoqqa turg'izishim uchun sizlarni ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. Inshaalloh.